abituriyentlar uchun na bir charter reysga bilet berilyapti, na bir kechagi holatlar bo'yicha na bir yengillik qilindi. Yosh bolalar qo'rqib shunaqa tashlab ketyapsizlar. 3 ta poyez bo'ladi degan edi, uchinchamiz qolib ketdik-ku, yordam beringlar. Biz ham kelmayapti. Kelmayapti. Qiynalib ketdim. Mana shuni o'ytmana, mana ko'rib turibsizlar. Bo'sha berasiz. Pulimiz yo'qligi uchun mana shunaqa sharoitga rozi bo'lib kelib o'tiribmiz. Sizlardan iltimos, bizlarni ko'rib turgan bo'lsalaring, bizlarga yordam beringlar. Qariyb 40 kundan buyon Rossiya-Qozog'iston chegarasi yaqinidagi ochiq dalada yashayotgan muhojirlar orasida 50 dan ortiq abituriyentlar ham bor. Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonlik yoshlar vatanidagi oliygohlarda o'qish uchun hujjat topshirishga yo'lga chiqqanliklarini aytishmoqda. Men O'zbekistonga borib o'qishga topshirmoqchiman. Mana shu yerda 50 ta 60 ta bo'ldi O'zbekistonga hujjat topshiradiganlar. Lekin Oliy Majlisning qaror qabul qilishi bo'yicha imtihondan 21 kun oldin O'zbekistonga kirib olishim kerak edi. Mana shu yerdagi 50-60 ta bolani huquqlarini kim o'ylaydi? O'zbekistonga borganimizdan keyin biz imtihonga kiritilmay qolsak 50 ta 60 ta bolani huquqlari poymol bo'lgan bo'lmaydimi? Bu haqda O'zbekiston hukumatidagilar qanaqa qaror qabul qildi? Abituriyentlarni kim o'ylaydi? Bu yerda yurish biz uchun oson emas. Lekin O'zbekistonga qaytish maqsadimiz. Kim O'zbekistondan mana shu masalalarni bizga hal qilib yechishga yordam beradi? Muhojirlar bir oydan oshiq vaqt davomida og'ir sharoitlarda yashab poyezd kelishini kutishgan, ammo bilet puli 2-3 barobar oshib ketgandan so'ng bilet ololmay poyezddan qolib ketganlarning ba'zilari asab buzilishlari va ruhiy zo'riqishlarga uchrayotganini aytishmoqda. Pulim yo'q, ketdi desam, dardimni kimyaptaman, kim biladi meni dardimni? Qiynalib ketdim, mana shuni o'ytmana, mana ko'rib turibsizlar, bo'sha berasiz, iloji yo'qda yashayapman. İçinde bollam var, hani görgenim yok. Kesinlikle ben telime okulamayayım ben. Geri yaptı mı, geri yaptı mı, ne yaptı ben, kötü yaptı. Şeref attım okul beni, onu keser ben. İlacı o oğlumu bakamam, dedim ki öyle bir şey ki. Boş bir insanı uykulamam, dedim ki öyle. Az boş mu bayan, ilacı yok, kötü yaptı. Yaş bollar korkup, şunak taşap kötü yapsızlar. Üçte poyuz bollar degen edi, üçte poyuz kemedi. Bilmeyemiz kegen mi yok mu? Ekte poyuz de bap getti, şuncamız kap getti. Kuyardan beri yüzler. Abdolguzam keme yaptı. Keme yaptı. Mana ko'ri yapsizu, kasal bo'lib qolsa, bir narsa bo'lib qolsa, nega faqat bu yoqdan o'lishimiz kerakmi? O'zimiz bir narsa qilishimiz kerakmi? Murdamiz olib ketadimi? Murdani olib ketish oson bo'ladi, deyapti. Bo'lmasa shunaqa qilaylikmi? Nima qilaylik? O'zbekiston tomonidan chegara atrofiga to'plangan migrantlarni qaytarilishi uchun 3 bora transportlar tashkillashtirildi. O'tgan haftada tashkil etilgan 3 reys poyezdlarga chipta sotilishida nohaqliklarga yo'l qo'yilgani aytilmoqda. O'zbekiston hukumatidagilar, O'zbekistondagilar, biz mana O'zbekistonga qaytish uchun charter reyslarga harakat qilyapmiz. Lekin charter reyslar homilador ayollar, ayollar uchun, bolalar uchun, nogironlar uchun, qariyalar uchun deyilyapti. Lekin charter reyslarga kimlar ketayotganligini juda yaxshi bilamiz. Faqatgina puli borlar ketyapti. Puli yo'qlar chegarada mana shunaqa xor bo'lib yashamoqda. Biz nima qilishimiz kerak? Pulimiz yo'qligi uchun mana shunaqa sharoitga rozi bo'lib kelib o'tiribmiz. Bizni hech kim yolg'ondan chegarani oldiga olib kelib qo'ymadi. Biz ketish uchun keldik. Bir oydan oshib ketdi mana shu yerga kelganimizga. Lekin mana shu yerga keldik. Mana shuncha bir oydan beri omonchilardan kalta yeb mana shu yerda yashadik. Bizning o'rnimizga puli bor. Puli bor odamlar mana shu yerda ham korrupsiya qilib ketdi. Biz 8800 dan bilet deyishsa 9000 dan yig'ib berdik. Lekin o'rnimizga 30000 pul taklif qilganlar 30000 dan ketishdi. Biz qanaqa qilib ketishimiz kerak? Misol uchun shaxsan men o'zimda aytadigan bo'lsam, bir oydan oshib ketdi kelganimga. Bugun 36-chi kun kelganimga. 36 kundan beri O'zbekistonga qaytolmay yuribman. 36 kundan beri men shu sharoitda yashamoqdiman. Bu yerda korrupsiya bo'lyapti. Prezidentimiz korrupsiyaga qarshi kurashamiz dedi. Kim kurashyapti korrupsiyaga qarshi? Odamlar 30 minglab pul berib ketyapti. Biz puli yo'qlar bu yerda qolib ketyapmiz. Eskilar qolib, yangilar ketishdi. Nimaga 30 ming, 40 ming vokzalda turish, kattalar pul qilib biletni sotishdi yangilarga telefon orqali. Biz ham o'rtada qolib ketmasmiz. Piskada turibmiz. Davlat piskasida ham turibmiz. BBC yuzaga kelgan vaziyat bo'yicha O'zbekistonning Rossiyadagi rasmiy vakillari bilan bog'lanishga urindi. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi telefon raqamlariga qayta-qayta urinishimizga qaramay bog'lanishning imkoni bo'lmadi.
O'zbekistonning Qozon shahridagi konsulxonasi telefon raqamlaridan biri bilan bog'lana oldik. Ammo telefonga javob bergan xodim hech kim gapirmasligi, elektron pochtada xat orqali muloqot qilishini aytdi. Elchixona matbuot kotibi va Qozondagi konsullik elektron manzillariga xat yubordik, ammo har ikkisidan ham javob kelmadi. O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi sayti va rasmiy sahifalarida bu borada biron bir bayonot yoki ma'lumot hozircha berilgani yo'q. BBC O'zbek xizmati vaziyatni o'rganishda davom etadi.